Muhitdin Mamajonov. Do'stlar, birinchi raund boshlanish arafasida jang referisi Michael Wachter do'stlar, Germaniya boshlandi. Birinchi raund. Demak, O'zbekiston gejisi Muhiddin Mamajonov Amanbayev Rustambekka qarshi. Muhiddinning bazasi boks O'zbekiston chempionatlarida ishtirok etgan, shuningdek qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston chempioni sanaladi. Professional rekordi 8 ta g'alaba, 1 mag'lubiyat va 1 durang. Bilasiz, o'sha juda ko'p munozaralarga sabab bo'lgan jang Fazliddin Madrahimovga qarshi bo'lgan edi. Yosh farqi 6 yoshni tashkil qilar ekan. Muhiddin Mamajonov 34 yoshda. Raqib esa 28 yoshda. Rustambek Amanbayevni rekordi esa 8 ta g'alaba va 3 mag'lubiyat do'stlar. Jasur Alijonov shogirdi Muhiddin Mamajonov birinchi shogirdlaridan biri. Furqat Yoqubov, Muhiddin Mamajonov, Islombek Muhammadjonov birinchi shogirdlari hisoblanadi Jasur Alijonovdan. Hozircha o'sha shaxmat o'yini ketyapti, ya'ni o'rganish. Ikkala jangchi ham bir-birlarini o'rganishmoqda. Masofadan turib zarbalar ko'p emas, lekin bir ochilib ketsa Muhiddin Mamajonovni to'xtatib bo'lmaydi, buni yaxshi bilamiz. Bo'y borasida ustunlik biroz Qirg'iziston vakili tarafida. Chap qo'l zarbasi va javoban zarba qabul qilib olyapti. Ehtiyot bo'lish kerak. Borda ehtiyot bo'lish kerak. Xotirjamlikka berilish kerak emas. Low kick. Takedownga harakat. Yaxshi. Hozircha takedowndan himoyasi yomon emas. Muhiddinni va uddalaydi degan umiddamiz. Bermayapti hozircha. Yaxshi. Qo'llarni tutib olgan, ichkaridan ushlab olgan. Bu albatta raqibni masalasini qiyinlashtiradi. Albatta imkoniyatini cheklaydi, lekin hali xavf bartaraf etilgani yo'q. Raqibning harakati cheklangan. Faollik so'rayapti Michael Wachter. Shu oyoqni berib qo'ymaslik kerak-da. Chap oyoq berib qo'yildi, lekin hammasi joyida. Hozircha oyoqda turibdi Muhiddin Mamajonov. Albatta Fazliddin Madrahimovdek kurashchi bilan jang qilgandan keyin menimcha anchagina kurash tomonlama tajriba ortgani aniq Muhiddinda. Yana bir takedown harakat. Takedown amalga oshdi, turib keta oladi. Ishonamiz Muhiddin. Nazarimda Fazliddin Madrahimov Hardcore ligasi 2 vazn toifasi chempioni bo'lgan. Menimcha Qirg'iziston vakilini kurashi unikidan kuchliroqmi degan fikrdaman. Ko'rish kerak endi. To'g'risi bu qirg'izistonlik jangchi men uchun unchalik ham tanish emas, lekin Fazliddinni bilaman, kurash bazasi yaxshi. Yomon emas. Aslida Fazliddinning ustunlik jihati stoyka hisoblanadi. Ko'rdingiz oxirgi jangida ham hamyurtimiz bilan jangini asosan oldi qo'lda juda yaxshi ishlaydi. Biz esa o'zimizga qaytamiz. O'zimizning Getjining imkoniyatlarini bilamiz va u oyoqqa tura oladi. Hozir 1 daqiqa vaqt bor hali oldinda. Bu raund ko'p narsa ko'rsata olmadi Muhiddin Mamajonov bizga, lekin oldinda umid qilamiz. Hammasi hali oldinda. So'nggi daqiqa o'tib boryapti. Biroz harakat qilish kerak. Muhiddin mayli. Biroz tin olsa ham bo'ladi, lekin himoyani mustahkamlash kerak. So'nggi 40 soniya Muhiddin biroz ushlab tursa, nazarimda hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir katta kuch sarflab bu vaziyatdan chiqib ketish. Demak, Michael Wachter aralashdi baribir. Vaqt kam bo'lsa ham, lekin bu so'nggi 20 soniya biz uchun ishlashi mumkin. Middle kick.
Yana bir middle kick. Yaxshi Qo'l zarba. tomonidan yo'llangan zarba aniq bo'ldi va shu pallada Amanbayev ham albatta raqibini o'rgangan va unga munosib taktika tanlaganligi aniq. Birinchi raundda ko'rdik. U takedownni amalga oshirishga harakat qiladi. Vaqtini kutyapti, poylayapti. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Mamajonov o'ng qo'l to'g'ri yo'llangan jeb zarbasi. Tanaga hujum. Amanbayev Riskka bormayapti kelajagchi ham hozircha. Tavakkal qilishga intilmayapti demoqchisizda. Albatta. Low kick. Oldinga o'tdi Amanbayev. Ikkilik zarbasini ko'rdik undan. Qarama-qarshi zarbalar, lekin mo'ljalga yetib borgani yo'q. Tanaga aniq Mamajonov navbatdagisi. Mana tutib oldi. Yaxshi. Bu esa taktik qochish edi desak to'g'ri bo'ladi. Ikkinchi raundda aniq zarbalar soni Mamajonovda ko'proq. Sekin masofani qisqartiryapti Mamajonov. Chap qo'l zarbasini tayyorlayapti. Yana tanaga hujum. Boksni, klassik boksni ko'ryapmiz shu jangda. Hozir mana endi kurash qo'shilyapti. Yaxshi himoyalandi. Yana bir tanaga zarba. Ajoyib zarba. Navbatdagisi ehtiyot bo'lish kerak. Javob bera oldi Amanbayev ham. Umuman Amanbayev ochiq jangdan ham qochmayapti eng qizig'i. Middle kick. Oldinga boryapti Mamajonov. Low kick. Jeb. Oldin qo'l yon tomondan yo'llangan zarba Mamajonov. Tanaga. Ikkilik ehtiyot bo'lish lozim. Ko'rdi bu zarbani. Mamajonov javob qaytarishga harakat qiladi endi. Jeb. Bizda demak 40 soniya deyarli vaqt bor. Ikkinchi raund masalasi juda ham bir jumboq bo'lib qolyapti. Aynan kim tomonga berish masalasi. Chunki ikkala jangchi ham aktiv ishlayapti. Harakat qilyapti raundni o'ziniki qilishga. So'nggi soniyalar Muhiddin raund yakunini o'ziniki qilib olish kerak. Qarama-qarshi zarbalar almashinuvi. Oldinga boryapti Amanbayev. So'nggi 10 soniya do'stlar, bitta zarba kerak. Muhiddin bitta aniq zarba. Raund yakunida. Pyotr Yan uslubini amalga oshirdi. Uchinchi raund. Muhiddin harakat qilish lozim. Low kick. Vaqt o'tib boryapti. Albatta vaqt bizni foydamizga ishlayapti deya olmayman agar xolis muxlis sifatida gapiradigan bo'lsam.
Raqib jismonan baquvvat yigit ekan, tan olish kerak. Istalgan chaqiriqqa javob beryapti. Stoykaga bo'lsa stoyka, kurash bo'lsa kurash. Mana bu yerda takedownning harakati. Yaxshi himoyalandi, yaxshi himoyalandi. Endi javob kerak. Muhiddin. Tanaga zarba. Yaxshi ikkilik. Jab zarbasi. Bermaslik kerak edi-da, shuni hal qiluvchi palla bo'lib ketishi mumkin ushbu takedown. Ikki oyoq ham tutilib qoldi faqatgina mana shu vaziyatda qiyin holatga tushib qoldi Muhiddin. Hozir Habib style deydi. Habibcha oyoqlarini nazoratga oldi Hamanbayev. Oyoqqa turish kerak. Muhiddin. Qiyin vaziyat Muhiddin. Albatta harakat qilish kerak mana shu holatni yo'qqa chiqarish uchun. Tirsak zarbasini orqa tomonlama ishlashga harakat qilib ko'rdi. Bo'sh turmayapti Muhiddin Mamajonov, zarba berib turibdi. Lekin bu kamlik qiladi-da. Lekin raqib ham zarba beryapti orqadan. Albatta bu kamlik qiladi. Chunki talofat yetkazuvchi zarba deb hisoblanmaydi bu zarbalar. Shundoqqina kameraning orqa qismida Jasur Alijonovni ko'rishimiz mumkin. Bo'g'ish uslubiga o'tib ketyaptimi? Oyoqlarini ham o'tkazib olyapti. Deyarli yo'q, lekin to'liq o'ta olmadi. Hozircha bir qo'l bilan bo'g'a olmaydi bu vaziyatda, lekin baribir nazoratda. Jasur Alijonov diqqat bilan kuzatyapti orqa tomondan. Qirq soniya deyarli vaqtimiz bor. Muhiddin Mamajonov uchun bu raund ham oson kelmadi. Muxlislar dalda bo'lishmoqda Muhiddinga. Yaxshi, mana shunday zarbalar beraverish kerak. O'n soniya vaqt qoldi. Va shu tariqa 3-raund o'z yakuniga yetdi do'stlar. Demak, jangimiz yakuniga yetdi. Umuman jang ham o'z yakuniga yetdi. Победу единогласным решением Hakamlarning bir ovozdan одержал Ha do'stlar. Muhiddin Mamajonov. G'alaba Muhiddin Mamajonovga berilyapti. Qirg'izistonlik jangchi esa rozi emas.